Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Magazinimizga yangi 500 kiloli motorlar kelgan, ikki xil variant kelgan. Bir boshdan ko'rsatishni boshlayman. Xohlasa, bu Largo modeldagi motorolimiz. Assalomu alaykum. Sal xiraligi uchun tablo uncha yaxshi ko'rinmayapti. Свет larni yoqamiz. Hop. Дальний, ближний signallar, kolonkalar, Bluetooth mode. Kolonkalar ulab ketishlaring ham mumkin. Uchtalik скор bo'ladi. Hammasi ishlayapti. Bunda yangiligi NFC ham bor bunda. Kalit topib yurishlaring ham shart emas. Cobalt kalitida yoki chaqmoqli qilsalaring ham bo'ladi. Kalitsiz yursalaring ham bo'ladi. O'chirish yo'li, bossalaring o'chadi. Xo'p, bunda akkumulyatori 61 amper, ballonlari 1 tonnalikidan qo'yilgan, Miya motor 1200, bortlarni ko'rishlaring mumkin. Buni ichida зарядник, боковой kaska, jilet, sertifikat, kalpak, полик, hamma narsasi bor. Ручной, понижный. Понижный ni bilasizlar, hurmatli obunachilar, qachonki do'qir yo'llarga, dalalarga kirganlaringda ko'tarib yurasizlar. Buni narxi 11 million, vodiy bo'ylab доставка si ichi bilan. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani, ko'rishlaring mumkin. Oldi лобовой lari bilan. Bu Largo modelda. Bunisi esa Vasat Motors. Включай. Ko'rishlaring Режим mumkin. Bluetooth. Mana, свет larni yoqamiz. Самодиагностика в норме. Счастливого Дальний, ближний. Bunda ham NFC'si bor. Bunda 70 amperga akkumulyator yangi, 6 tali 70 amperga 1800 miya. Bunda ham 1 tonnali ballonlari qo'yilgan, bortlarni farqlarini ko'rishlari mumkin. Bunda ham oldi лобовой, sertifikat, orqalari, боковой kaska, зарядник, kalpak, hamma narsasi bor bunda ham. Xo'p, bunisi 12 million, vodiy bo'ylab доставка si ichi bilan. Bunisi 12 million, bunisi 11 million. Farqlarini ko'rishlaring mumkin. Oldi faralarni ko'ringlar. Bemalol telefon qilishlaring mumkin. 95lik 087 25 26, Islomxon deb telefon qilsalaring bo'ladi. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani, katta stadion svetofori yonida.